Mehr va oqibat. Dilimning tubida g'amlarni to'shab, bering mehringizdan deya yig'ladim. Bozorlarda hatto gadoga o'xshab, bir chimdim mehr deb yurak tig'ladim. Har bir rastasini kezdim bittalab. Yo Robbim, mehrning narxin so'radim. Nega buncha qimmat, zo'rmikan talab? Pul deya vijdonni sotganni ko'rdim. Sotib olish uchun mehrni butkul. Bordim oynavandli go'zal rastaga. Mayli ketsa ketsin mendan o'shal pul, bermoq uchun mehrdan dili xastaga. Yana bir rastadan topdim oqibat. Sotib oldim, so'ng yurdim yetaklab, ko'ngil ko'chalardan topib halovat, ulashib chiqyapman etak etaklab. Tilagim dunyoning bitta ustuni. Mehru oqibatdan yiroqlashmaylik. Yuraylik barchamiz baxtning butuni. G'ayurliklarni deb firoqlashmaylik. Narxi qancha mehrni ayting, hammasini sotib olaman. Oqibati.